tantanalar va shodiyona onlaringiz uchun xilma-xil guldastalar, parfyumeriya va pardoz mahsulotlari xarid qilmoqchi yoki buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, unda bu yangilik aynan siz uchun. Ashrof bozori yonginasida ochilgan Atriot va gullar dunyosi do'konida Fransiya, Amerika, Janubiy Koreya, Germaniya, Rossiyadan vositachilarsiz to'g'ridan-to'g'ri keltirilgan jahonning eng mashhur Versace, Chanel, Victoria, Lanvin, Bulgari, Frior, Nina Ricci, Lacoste firmalarining original mahsulotlari, shampun, balzam, losyon, soch bo'yoqlari va go'zallik salonlarida foydalanish uchun mahsulotlar bor. Kelin kuyovlardan kosmetika to'plami uchun buyurtmalar qabul qilamiz. Tug'ilgan kun va unutilmas lahzalarda 10 xildan ortiq gullardan sizni ko'nglingizga mos tushadigan guldastalar, xonaki gullar va suvenir, yumshoq o'yinchoqlar va o'nlab sovg'alarga buyurtma berishingiz yoki xarid qilishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefonlar 92 960 1881 92 905 4805.